Bugungi xizmatlarimiz yana plastik ayna bo'ladi. Золотой дуб цвет da ishlayapmiz buni yana. Yana цвет lar ham yana ajoyib qo'shiluvchi цвет da bu. Modadan qolmaydigan цвет bu. Eng shishalar йодовый цвет da bo'ldi. Quyoshni 80% tutib beradi. Yana ajoyib bir klientimiz ishini bitdi. Ko'rsatib boramiz yana. Buni ochilib ketganini ham ko'rsatamiz. Yana orqa tarafi oq bo'ladi buni. Yana bu tarafdan ham ko'raverasizlar. Bunda yana ochilib ketlanishi. Yana. Yana quloqlar 3 dan bo'lgan yana. 3 quloq sovuq ko'tarmaydi, mahkam, rezinkalar 100% ishlaydi. Kime ishini sifatli plastik ramlar kerak bo'lsa, murojaat etaverasizlar. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Bir-bir layk larni bosib, поддержать turasizlar.